Assalomu alaykum, Bunyodbek us kanali obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun 29-yanvar hafta kuniga dushanba. Chorva oziqa yemlaridan ham chiqaring degan obunachilarimizga bir qator sizlarga chorva yem oziqa mahsulotlarini bir narxlarini ham ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Videolarimizga like bosib, maksimalni qo'llab-quvvatlab turaslar degan umiddamiz. Mana bu yerda silyoslarimiz bor ekan. Akalarimizdan ma'lumotlarini so'rab oldik. Dolli silyos edi. Silyoslarimizning narxlari 13 ming so'mdan ekan, kilolari 20 kilodan ekan. Manzil Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldayonbek da joylashgan bu yem nimalarimiz, yem mahsulotlarimiz. Buni ko'rib qo'yasizlar, bu yerda hamma turdagi yem ozuqalardan bor ekan. Endi nimalardan boshlaymiz? Endi hozir mana sizlarga aka kepaklar ham bor, bo'yapti. Kepaklar bor. Qani kepaklaringizni ko'rsatingchi aka. Kepaklardan ham bor ekan. Bu tegirmon kepakmi yo nimanikimi bu? Bu Qozog'istonni kepaklari. Bularda aka shu turishcha nech puldan beryapsizlar? Kilosi 2320 so'm, qoplari 58 ming, 60 ming so'm, yirik mayi. Shu holatda agar shu turishcha olaman desanglar 2350 so'mdan ekan. Mana matta mayin. Bu mayin, mayin kepaklarimizdan ekan. Bu ham Qozog'istonniki? Mayini 58 ming so'm, yirigi 60 ming so'm. Mayini 58 ming so'mdan ekan, yirigi 60 ming so'mdan ekan. Bu nomlari Admiral Elite degani yiriroq ekan, mo'tabar kepagi bu mayinroq holatda ekan. Keyin mana yerda bunolar nima aka? Bu lappa kunjara. Bu lappa kunjara ekan. Buni kilolari necha puldan aka? Hozir ko'rsatamiz bu lappa kunjaramizni. Asha u yerda qopda turgan ekan, bu yerda shu holat 3700 so'mdan ekan. 3700 so'mdan kunjaramizni narxlari bu yil aka o'tgan yilgiga nisbatan ancha narxlari arzon a? Masalan, o'tgan yili 5000 sotilgan, to'g'ri. Men ham o'zim ham olganman 5000 so'mdan mollarimga. Mana bu yerda chigitlarimiz bor ekan. Obunachilarimiz ko'rib qo'yasizlar. Chigitlarimiz 3400 so'mdan ekan narxlari. Endi hali narxnavolarni ham ko'rsating degan obunachilarimizga. Aka, bu tuzlarimiz necha puldan? Kilosi 1000 so'mdan ekan tuzlarimizni. Kilosi 1000 so'mdan ekan. Hop, mana yetdi. Yana kunjaramiz bor ekan. Bu aka, bu kunjaralar qayerdagi kunjaralar? Samarqandda kunjaralar ekan, 4200 so'mdan ekan bular narxlar. Aka, bu nimaga nargilarga nisbatan qimmatroq? Danayi ko'proq. Buni danayi ko'proq, ha? Mana danayi ko'proq ekan buni. Ko'rib qo'yasizlar. Jiri ham yaxshimi? Sho'rxalar qo'shilmagandir yo dicha-picha bormi? Sho'rxalari yo'q ekan. Pokiza yaxshi kunjara ekan. Mana bu yerda yana 3800 so'mdan. Bu lapak kunjarani maydalanganimi? Drabilkadan chiqqan lapak kunjaramizni ko'rib qo'ylar, narxlari 3800 so'mdan. Manzili qayerda dedingiz aka, bu yerda? Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldayonbek massivi. Xoldayonbek masjid yonida joylashgan yemxonamiz. Mabodo kerak bo'lsa kelib olib ketsanglar bo'ladi. Keyin endi boshqa joydan tomosha qilib turgan, uzoqroqdan tomosha qilib turgan obunachilarimiz o'zingizlar tomonidagi yemxonalar bilan bu yerdagi yemlarni narxlarini solishtirib olsanglar bo'ladi. Aka, bu qayerdagi kunjarasi? Bu Qo'qonda kunjarasi ekan. Obunachilarimiz mana holatlarini ham ko'rib qo'yinglar, mayinliklari, hammayoqlari yaxshi. Endi baribir jicha-picha sho'rxasi bo'lishi mumkin. Men sho'rxa hisobida ham emas ekan mana. Aynan obunachilarimiz yana mana o'zimiz olayotgan yemdan doimiy olyapmiz. Bu o'zimiz Shahrixonda. Bu o'zimiz Shahrixonda kunjarasidan doim o'zim olib mollarimga yegizib turgan kunjaralarimdan. Narxlari 4000 so'mdan, holatlari yaxshi, zo'r, ideal. Keyin mana yetda bu nima? Sho'rxa. Mana sho'rxalarimizni ham qoplarga qoplab qo'yibdi. Aka, buni sho'rxaning kilosi nechta? 3100. Sho'rxamizning kilosi 3100 so'mdan aka. Aka, bu qopga necha kilo sig'adi bitta qopga? 20 kilo sig'adi.
Kemene görüp böyle abunatçılarımız. Ki ben hep de... Peki o ne? Yeri yonga aldın demezsin mi? Yo. Yeri yonga aldı birisi. Yeri yonga aldı birisi denen bu araken bir yurtta. Bula aka neç bulan bular narx namolar? 32 ming so'mdan ha? 32 ming so'mdan akalarimiz narx aytyapti. Bu neç pul sotyapsizlar? 32 ming sotyapsiz. Yaxshi. Keyin men aytdim don mahsulotlardan ham chiqaring degan obunachilarimizga. Mana men aytdim bug'doylarimiz bor ekan. Bug'doylarimizning holatlari yaxshi, zo'r. Bular neç pulman deb? 3200 so'm. Ozgina kami bormi? Köprak ağacınca şu bir adıken 3200 somdan. Bu aralaşma çi? Aralaşmamız 3100 somdan eken. Bunyat Begus'dan dese arzu rakı bir az. Bu da halası. Bu oldu, bu oldu. Mekkelerimiz çi eken? Mekkelerimiz 3000 somdan eken. Bu dolur Mekke. Dolur Mekke. Kuruluyları yakışı. Kuruluyları kup kuru eken. Ki madde Drabilke'den çıkan Mekkelerimiz var eken. Bunlar neç bulanlar? Buniyam narxi 3100 so'm. Matta buni Makkani unimi? Uni. Bu 3200 so'mdan ekan, Makkani unidan. 3200 so'm. Buni nima aka? Nimaga bu? Granula. 3300 so'mdan ekan granulalardan. Buni aka ichida nima-nimalar bo'ladi? 7 xil narx. 7 xil. Kepak, Makka, kunjara, tuz. Vitamin, her hal vitaminler. Molga efekti yaxshi, ha sinach. Molga efekti yaxshi ekan. Obunachilarimiz mana manzilda aytdik. Shahrixon tumani, Xoldovonbek MFA mana masjidning yonidagi do'konda ekan. Yonida Safo Grand degan nimalarimiz bor mana. Chorva oziqa yemlari. Kimga kerak bo'lsa, kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Qisqasi shunaqa. Obunachilarimiz sizlar uchun ozgina shu yem narxlarini ham bir ko'rsatib beraylik dedik. Hammalarni oilalarga, chorvalarga Allohdan baraka tilab qilgan holda bugungi videomizni yakunlaymiz. Xudo xolasa yangi videolarni kutib qolinglar. Maksimal like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar obunachilarimiz.